Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alâkıbetül muttakîn. Vessalatu vesselam alâ hayr-i halkî Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabî ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den keyin Kur'an'ı birinci bölüm Mekke'de aşkar okuyan kişi Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu zot haqida quyidagi hadisni marhamat qiladi. Man surrahu man surrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama nazala falyaqrahu ala qirati ibn Ummi Abdi. Kim Rasulullohga Qur'on nozil bo'lgandek tilovat qilishlikni xohlasa, Abdulloh ibn Mas'ud o'qigandek o'qisin. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Rasulullohga payg'ambarlik vahiysi nozil bo'lgan paytda Makkadan uzoqda, Makkani tashqarisida cho'ponlik bilan shug'ullanib yurgan, hali balog'at yoshi yetmagan yosh yigitcha edi. U kishini odamlar Ibn Ummi Abd deb nomlashar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlik da'vatini Makkada oshkor qildi va butun Makka mana shu Rasulullohning da'vati bilan avora bo'lib turganda, musulmonlar iymon keltirishlik bilan mushriklar Rasululloh va musulmonlarga azob berishlik bilan avora bo'lgan paytda bu yosh yigitcha Makkaning sayyidlaridan bo'lgan ba'zi kishilarini, ya'ni Uqba ibn Abi Muayyadni qo'ylarini boqib, Makkaning tashqarisida cho'ponlik bilan shug'ullanardi. Kunduzi cho'lda bo'lardi, qaytib kelganda kechqurun bo'lardi. Makkada bo'layotgan ishlardan bu yigit bexabar edi. Lekin ana shu qo'y boqib yurgan kunlarni birida uzoqdan ikki kishi Abdullohni oldiga keladi. Ularni ko'rishda bir salobat, haybat, viqor va yuzlaridan salohiyat alomatlari ko'rinib turar edi. Hamda ular yo'l yurib charchaganligini belgilari bor edi. Kelishdida ulardan biri aytdi: "Ey bola dedi, bizga ana shu qo'ylaringdan birini sog'ib, suti bilan bizni sug'olmaysanmi?" dedi. Shunda bu Abdulloh yosh yigit aytdi: "Bunday qila olmayman" dedi. "Sababi qo'ylar meniki emas" dedi. Menga bular omonat qo'yilgan dedi. Shunda haligi ikkita notanish kishi bu yigitni bu gapidan rozi bo'lganligini alomati ko'rindi yuzlarida. So'ngra ulardan biri aytdiki: "Ey bola, sut bermay qo'ygan, ya'ni qariligidan sog'izmay qo'ygan bir qo'yini ko'rsatchi menga" dedi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu ana shu qo'yini yoki echkisini ko'rsatdi. Haligi kishi ana shu qo'yini yoki echkini yerini ushlab turib siladida va yerni sutga to'la boshladi. Yonidagi sherigi yerdan bir chuqur idishga o'xshagan bir toshni oldida, shunga sog'di, o'zi ichdi, sherigi ichdi va Abdulloh ibn Mas'ud ham ichdi. So'ngra bu manzaraga dahshat ko'zi bilan qarab turgan Abdulloh haligi muborak kishiga qarab turib, "Hozirgi qilgan ishingizni men ham takrorlashligim uchun aytgan so'zlaringizni menga o'rgatsangiz bo'lmaydimi? Menga o'rgating" dedi. Bu ikki kishi kimdi? Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va hamrohi Abu Bakr Siddiq Makkadan Madinaga hijrat qilishlik safari edi. Alloh subhanahu va taolo bandasiga yaxshilik iroda qilsa, Makkani tashqarisida yurgan bo'lsa ham, ana shu payg'ambarlikni egasi bo'lgan, oxirgi risolat sohibi bo'lgan Rasululloh o'zini oyog'i bilan kelib mo'jiza ko'rsatyapti. Bu Alloh yorlohagan, Alloh saodat asrida yashashlikka nasib etgan baxtli kishilardir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zini hamrohi Abu Bakr Siddiq bilan Makka ko'chalaridan chiqib, mana shu Madina qarab ketib borayotgan paytda mana shunday bir voqea yuz beradi. Mana shunga bir muncha vaqt o'tganidan keyin Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu iymon keltirdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni xizmatiga o'zini safarbar qildi va Rasululloh ham u zotni xizmatidan foydalandi. Mana shu kundan boshlab Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu yer yuzidagi qo'ylarni xizmatini qilishlikdan yer yuzidagi eng afzal inson Muhammad sollallohu alayhi vasallam xizmatini qilishlikka o'tdi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu payg'ambarimizga eng yaqin sahobalarga aylandi. Hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyiga ruxsatsiz kirib ketishlikka ruxsat berishlik darajasiga o'ziga yaqin tutdi. Abdulloh ibn Mas'ud kishini soyasi o'ziga qanday erishilsa, Rasulullohga shunday erishdi. Rasululloh xolasa namozga uyg'otar edi. Tahoratga suv talab berardi, yuvinsa bir to'sib turar edi, oyoq kiyimini kiysa to'g'rilab turar edi. Bu albatta baxt, chunki Rasulullohning xizmatida, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xizmatida.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham bu kishini tamomiy bir muhabbat bilan yaxshi ko'rdi. Va Abdulloh ibn Mas'ud payg'ambarimizga shunday yaqin bo'lganligidan Rasulullohning sirlar sohibi deb atalardi. Payg'ambarimizning axloqidan ta'lim oldi, u kishining go'zal ibratlar axloqidan namuna oldi va odamlarning ichida Rasulullohga eng yaqin bo'lgan kishilardan bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar ichida Qur'onni eng mukammal suratda o'qigan sahobalardan biriga va ma'nolarini eng yaxshi tushunadigan, shariat hukmlarini yaxshi biladigan sahobalardan biriga aylandi. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu davridagi bo'lgan bir voqea shu gapimizga dalil bo'ladi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu mana Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytda bir kişi keladi, Umar ibn al-Xattobga aytadi ki, Kufada bir odam Qur'onni shunday kallasidan olib turib yozyapti. Ya'ni ikkinchi Qur'onga qarab turib ko'chirishdi o'rniga shunday yodlab olgan narsasini yozyapti deganda Umar ibn al-Xattob juda qattiq achchig'i keladi. Qanday qilib Qur'onni o'zini yodlab olganiga suyanib turib yozadi? Kim ekan sho'ring qurgan odam desa, Abdulloh ibn Mas'ud deydi. Umar ibn al-Xattobning jahli qanday tez chiqqan bo'lsa, shunday tezlikcha soviydi. Senga voy bo'lsin. Axir yer yuzida Abdulloh ibn Mas'uddan ko'ra Qur'onni mukammal biladigan odam yo'qligini bilmaysanmi? Uni haqqi bor dedi. Men senga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Abdulloh haqida aytgan so'zini aytib beraman dedi. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va Abu Bakr uchalamiz masjidga kirib kelganimizda bir odam orqasini qilib Qur'on o'qib namoz o'qib turar edi. Biz orqasidan kimligini tanimadik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqasidan turdi, uni Qur'oniga tilovatiga quloq soldi. So'ngra kim dedi Rasululloh? Qur'onni Muhammadga nozil bo'lgandek ko'rinishda o'qishni xohlasa, Abdulloh o'qiganda o'qsin dedi. So'ngra payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abdullohning orqasida turdi. Abdulloh duo qilar ekan payg'ambarimiz orqada turib, sal tuta, sal tuta. Duo qil, qabul qilinadi. Duo qil, ijobat qilinadi. Amin deb turdi. Mana shu namozda Abdulloh ibn Mas'ud nimani so'ragan bo'lsa, Rasululloh orqali amin deb turdi, buni bilmayapti. Bu shunday bir sharafga ega bo'lgan zotlardan edi. Umar ibn Xattob aytadi, mana shu xushxabarni deydi. Tong otsa Ibn Mas'udga borib yetkazib qo'yaman. Deb tong otishdan yugurib yetib olsam, mendan bir Abu Bakr yetkazib qo'ygan ekan bo'sh dedi. Qaysi bir ishda musobaqa o'ynamay, Abu Bakr meni o'zib ketardi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu nihoyatda bir oriq, nimjon, arvoq kishi bo'ladi. Hattoki Madinada payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir g'azovatdan qaytib kelyotib, kishi turgan xurmodan kim bizga uzib beradi deganda Abdulloh shoshilgancha tushadi-da, xurmoga chiqib ketadi. Shu tizzasi ma'lum bir joygacha etagi ko'tarilgan paytda oyog'ini ingichkaligidan sahobalar ko'rar ekan. Echkini oyog'i deb qo'yishar ekan. Shunga bir arvoq, shunga nimjon bo'lgan. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni Abdullohni oyog'ini ingichkaligidan kulyapsizlarmi? Allohga qasam, Allohning huzurida Abdullohni bitta oyog'ini og'irligi Uhud tog'idan ko'ra vazniroq og'irroq. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu o'zi haqida aytadi, qaysi oyat qayerda nima sababdan nozilgan bo'lsa, hammasini bilaman. Agar mendan ko'ra bilimdorroq odam bo'ladigan bo'lsa, tezlik bilan borib undan mana shu ilmni o'rganaman dedi. Rasululloh guvohlik bergan, Qur'on ilmini olimi bo'lgan Abdulloh ibn Mas'ud, men bilmagan narsani biladigan bir odam bo'lsa, borib o'rganaman, ilm o'qishlikdan kibr qilmayapti birodarlar. Bilsin, bu odamda olimligini Qur'onni mukammal bilishini Rasululloh guvohlik etyapti. Yana Qur'onni to'g'ri o'qimoqchi bo'lsalar, Abdullohda o'qinglar deb tursa, yana men bilmagan narsani bilgan odam bo'lsa, borib so'rayman dedi. Bilsin, biz ozgina narsa o'rganib olib turib, birovga quloq solmaymiz, birovga gap bermaymiz, biz turganda boshqalarga yo'l bo'lsin. Ibrat olaylik. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu mana shu so'zni gapirganda mubolag'a qilmagan edi. Kunlarning birida, tunlarning birida Umar ibn Xattob o'zini hamrohlari bilan bir sahroda ketayotganda boshqa bir otliqlar jamoasi peshva orasidan chiqib qolishadi. Qorong'i, bir-birini tanimayapti. Umar ibn Xattob bilan narigi musulmonlar jamoasi gaplashdi, Umar ibn Xattob so'rayapti. Ichilarda Qur'onni biladigan birorta bir odam bormi dedi. Ular ha deb javob berishdi. Shunda ular so'radi. Qur'ondagi eng buyuk oyat qaysi dedi. Narigi tomondan javob bo'ldi. Qorong'idagi savol-javob.
En büyük ayet Allahu la ilahe illahu vel hayyul kayyum. Ayetel kürsi ayet. Şunda Kur'an'daki en muhkem ayet kaysa cevap oldu. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve itai zil kurba. Bunlar kanıtı bu cevaptan. Kur'an'daki en katta manalarda cemlegen ayet kaysa dedi. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى Kim zerre vazniçe yakşilik kılsa albatta köredi kıyamet günüde. Ve kim zerre vazniçe yamanlık kılsa albatta köredi kıyamet günüde. Şimdi Ömer bin Hattab Kur'an'daki en korku bağışlayan, insanı korkutabiliyen ayet kaysa dedi. لَيْسَ بِأَمَانِيكُمْ وَلَا أَمَانِيُّ أَحْلُ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوًا يُجْزَ بِهِ وَلَا يَجِدْ لَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَلَا وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا Sonra Ömer bin Hattab Kur'an'daki en ümit bağış, insanga ümit bağışlayan ayet kaysa dedi. Cevap oldu. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَصْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ Aytin, ey bandalarım, özlerin nafslariga israf qilgan bandalarım, Allah'ın rahmetinden naumid bo'lmanglar. Allah jamiki günahlarını keçiradi. Allah g'afurur rahim bo'lgan zot degan oyatni o'qiganda hazratimlar Abdulloh ibn Mas'ud bor ekan aytinglar dedi. Ha deb javob berdi ham. Yani bunaqa mükemmel cevabını Abdullah ibn Mas'ud yine bir olarak. Abdullah ibn Mas'ud raziyallahu anhu fakat alim, kari ile mesedi. O zat meraşını nazik buluştaki, nimcan buluştaki karamasından eğer şerait takaza kıladiyen olsa en şicatli, gayretli sahabalardan idi. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Kur'an'da aşkar okuyan birinci zat olsa ikinci Kur'an'da aşkar okuyan kişi Abdullah ibn Mas'ud idi. Bu da kısa kulak salamız. Sahabalardan bakançaları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem toplanıştı da Müslümanlar asçili, zayıf, azap, meşakkatli körüşü yaptı, çekişi yaptı. Şunda Allah'a kasam ki Kureyş Kur'an ayetlerini eşliğiyle haleme yaptı. Kim bizi içimizden bari bular gibi Kur'an ayetlerini oku biraz aşkaradır. Müslümanlık için har azabını etken adamı aşkara Kur'an bari okşuluğuna tasavvufuna yendi. Şunda Abdullah ibn Mas'ud ne okudan Allah'a gibi? Eşitiremem dedi. Başkalar kaytardı. Size Kureyş'te işi de himaya kıladıkken katlara uğruğuyuz, kabiledaşlarız yok. Koyun sıkımayın dese ben kalamam dedi. Demek kuvvetli cüsse demezken, imandayken, yürekdeyken, kalpdeyken. Kureyş Kabe'nin etrafında toplanıp oturarken şimdi vardı da Bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahman allamal Kur'an. Ar-Rahman suresinden bir kança ayetlerini okuştu başladı. Şimdi Yerde oturganlar İbn-i Ummi Abd nima oku yaptı? Muhammed ketüşken Hasan oku yaptı. Türüştü de kuşudan ketküçe tepkiler vuruştu. Ağzı bunu konge dolup gitti. Kelteye diyerekken devam etki zor adı. Kelteye diyerekken devam etki zor adı. Ahir imkanı bulmadan da tohtadı ve kaytip geldi. Yüzleri kan hem yoksa singen halatta kuvvet tüköreyim bir adalar. Resulullah'tan keyin Kur'an'ını Mekke'de aşkarı okuştu gittim. Birinci şerefe Abdullah ibn-i Mas'udken nasip oluyordu. Mana shu narsadan qo'rquvdingda siz ustingizda, ey Abdulloh desa, Allohga qasamki, ular meni tepkilayotganda, azob berayotganda men uchun nohaqda ular xor bo'ldi. Xor ko'rinishda bo'ldi men uchun. Agar xohlasanglar, yana o'qib kelaman borib. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu Usmon ibn Affon davrigacha yashadi. Uzoqga o'lim soatlari yetgan paytda Usmon ibn Affon u kishini ziyoratiga keldi. Yani şimdi insanlardan ötüp gitti. Badr gazatı da Abdullah ibn Mas'ud raziyallahu anh'ı Abu Cahil'de kellesini çarpıp sudurup gelirdi. Abu Cahil'de kellesi kettali giden, Abdullah ibn Mas'ud'u kuvveti altı giden, sudurup, kötü olmasına sudurup gelirken. Yani şimdi Mekke'de Türkan davırda Abu Cahil vurup, Abdullah ibn Mas'ud'u kulağını yorup taşıydı. Peygamberimizin kellesini sudurup gelip görüp, bitti kulakta bitti kelle köpüp gitmem değil mi de gazlaşıp koydu. Usmon ibn Affon Abdulloh ibn Mas'udni ziyoratiga keldi. Ey Abdulloh, nimalardan shikoyat qilasiz dedi. Shikoyat ko'raylik nimadan? Biz har qanday narsadan shikoyat qilamiz, faqat gunohimizdan shikoyat qilmaymiz. Nimalardan shikoyat qilasiz desa, gunohlarimni ko'pligidan dedi. Ko'ngliz nimani kusayapti? Parvardigorim rahmatini. Birorta bir dunyoga narsani boylamayapti. Ananı yegim keldi, mananı yegim keldi demeyapti.
Bir necha yildan beri baytul molni to'planib qolgan maoshingizni olib keltirib beraymi, buyuringmi dedi. Desa, menga hojat yo'q dedi. Chunki vafot qilayotgan odamga bu narsani nima keragi bor? Shunda Usmon ibn Affon aytdiki, agar sizga kerak bo'lmasa, qizlaringizga kerak bo'ladi. Ya'ni siz o'lib o'tib ketganingizdan keyin farzandlaringizga qoladi qizlaringizga desa, ataqsha ala banatil faqr. Ya amiral mu'minin, meni qizlarim mendan keyin kambag'al bo'lib qolishdan g'am qilyapsizmi? Mana bugungi darsda aytdim. Farzandlarini kelajagini g'am qilgan ota bo'lsa, haqiqatan g'am qilgan bo'lsa, Allohdan taqvo qilib yashasin. Kifoya qiladi shu narsani o'zi Rasululloh. Qizlarim mendan keyin kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqasizmi? Men ularga har kecha Voqiya surasini o'qishlikni buyurdim. Albatta men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kim qaysi bir xonadonda har kecha Voqiya surasi o'qilsa, shu xonadonda hech qachon faqirlik bo'lmaydi degan hadisni eshitganman. Rasulullohning va'dasini qo'yib ketyapman ularga. Naq to'planib qolgan bir necha yillik oyligini naq pulini Rasulullohning nasiya va'dasiga ishonib almashtiryapti. Chunki ular naq degan tushuncha bilan nasiya degan tushunchani o'rniga qo'yib olgan edi. Alloh va Rasulining va'dasi ular uchun naq edi. Bu dunyoda matosi ular uchun nasiya edi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu Rafiqul A'loga Parvardigorning huzuriga safar qilar ekan, tili Allohning zikri bilan va Parvardigorning kalomi bilan kalomi namidan hali qurmagan edi. Uzoq vafot qildi. Ularni janozasini o'qishga kelganlarda Zubayr ibn Avvom va bir qancha buyuk sahobalar bor edi va Baqiy qabristoniga ko'mildi. Demak, bu zotlar dunyo matosidan bir otasidan shikoyat qilgan emas. Nimadan shikoyat qilasiz? Gunohimdan. Nimani kutyapti ko'ningiz? Parvardigorning rahmatini. Oyligingiz olib kelaymi? Payg'ambarimiz va'dasini qo'yib ketyapti. Ibratlanaylik. Alloh subhanahu va taolo ibrat olishga hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.